O'zbek ayoli Moskva shahar prokuraturasiga qanday qilib ishga kirgani, o'zi ishga qanday kirgan, kim orqali kirgan, beton poddeshkasi kim bo'lgan, qancha oylik oladi, u yerda nima ish qiladi, nimaga videoga har doim bir o'zi chiqadi, oilasi bormi, yaqinlari bormi, shunaqa savollaringiz bor bilaman. 3 haftani ichida Instagramda 10 ming bo'ldik. Mana yaqinda kelgan kuzatuvchilarim hammangizga rahmat katta. Agar endi meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosib qo'ysangiz shu savollarga hammasiga asta-sekin vloglarimda javob topasizlar. Ha, aytgancha meni YouTube'da ham kanalim bor. Shu yerga o'tib ham podpiska bosib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim. Yangi kelgan auditoriyam uchun o'zim haqimda qisqacha ma'lumot berib o'tsam, ismim Munisa, O'zbekistonning Xorazm viloyatidan kelganman. 2016-yildan beri xo'jayinimlar bilan Moskvaga kelib-ketib, ishlab, yashab yuramiz. Xo'jayinim 13 yildan beri Moskva shahar prokuraturasida ishlaydilar. O'sha beton poddeshkam sizlarga aytganman. Eng avvalo Alloh taolo mana dadajonimlar va xo'jayinimlar bo'ladi. Alhamdulillah, ikkita farzandimiz bor, ikkita o'g'limiz. Ular ham Moskvada tug'ilishgan. Nima uchun o'zim haqimda ma'lumot beryapman? Sababi, yigitim meni bugun Moskvada uchrashuvga taklif qildilar deb video chiqarganman. Oldingi videolarimdan birida xo'jayinimni men shunaqa chaqiraman, kayfiyatlariga qarab har xil chaqiraman. Menimcha bu yomon emas, meni o'ylashim bo'yicha. Shundan keyin mana direktim portlab ketdi, har xil odamlar yozishni boshlashdi. Tanishaylik, unaqa-bunaqa. O'shaning uchun o'zimni, oilamni tanishtirib o'tib ketyapman sizlarga. Kimdirlar yana yozib qo'yishi mumkin, seni hayoting kimga qiziq deb. Xo'jayinim Semenda qolganliklari sababli Semenadan chiqib meni aylanishga chaqirgandilar. O'shandan keyin edi bu holat. Qiziqarli hayotimizdan shunaqa videolar joylashga harakat qilaman tez-tez va ish jarayonimni ham qo'yib boraman. Sizlar esa meni podдержка qilib, like bosib, podpiska bosib qo'yishni unutmanglar.